Yine bir var. Assalamu alaikum deyimiz kadri yurttaşlar. Dinliyor kendiniz efendim. Bir yazı bir Uzbek İmtaranası Radyosu. Va hizmetinizde ikide Alim Babalar. Tursunay va Ramu Alim Babalar. Barçı ki yine bir var. Assalamu alaikum deyim. Gap veringe çünmedim. Alim Babalar bu miydin bu miyim? Bugün Alim Babalar'ın yozu bu miydi mi? Yok, bugün yozu bu miydi Alim Babalar. Kengi seferge kaldıramız. Bugün mikmanımız var albette. Kengi seferlerge albette. Baya gün ayıtı bu tkenimizde cüdeyem cüdeyem bir acayip insan mikmanımız varla. Albatta. Hozir bilasam qancha intriga qilmaylik. Hozir qo'shiqni tinglashgandan so'ng allaqachon bilib olishdi bugun mehmonimiz kim ekanligi. Lekin bilmaganlar uchun aytib o'tishimiz mumkin yoki efir uchun aytib o'tishimiz mumkin. Bugun latofatli estradam bizni yorqin bir yulduzlardan biri. Ham aktrisa desak bo'ladi, ham yaxshi xonanda desak bo'ladi. Sevinch Mo'minova. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Bizni eshitib turgan aziz xalqim, hammaga alangalik salom. Sizni to'g'ri tushunsam, topish juda ham qiyin bo'ldi. Nima? Chunki yo yo'siz, yoki xizmat safaridasiz, shuning uchun topish biroz qiyinroq kechdi, lekin bugun sizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz vaqt ajratib kelganingizga minnatdorchilik bildiramiz. Albatta, yumushlaringiz ko'p, ishlaringiz ko'p, hozir nimalar bilan band ekanligingiz bizga ham qiziq, to'g'risi, qayerda nimalar qilyapsiz? Hozir oxirgi ishimiz duet bo'ldi. Vohidjon Isoqov bilan birgalikda qo'shiq yaratdik. Qo'shiq kuyladik, duet. Uni Ozarbayjonda, Baku shahrida syomka qildik, klipini. Xudo xolasa yaqinda efirlarga ketadi. Demak, ijodni tinmayapsiz, lekin bir tanaffus ham bo'ldi, to'g'rimi? Qo'shiq chiqmay qoldi, shunaqa vaqti ham bo'ldi. Endi bilmadim, bu duetdan oldin Dilgavharim qo'shig'imga klip suratga oldik. Shu, undan keyingisi bu. Bilmadim, balki sekin ijod qilayotgandir. Yo'q, Rana aytmoqchi bo'ldiki, qaysidir vaqtda Sevinch Mo'minova umuman ko'rinmay qoldi, ijoddan to'xtab qolganday bo'ldi. Bu to'g'rimi? Shunaqa paytlar bo'ldi. Bo'ldi, dekret dedim. Shu paytda ozgina dam oldim. Endi qo'shiqni farzandimga kuyladim deng. Yengi-yengi qo'shiqlar farzandga bo'ldi. Shunaqa bo'ldi. Lekin bugungi kunda hozirgi efirdan tashqarida so'radik farzandingiz Layla, qizalog'ingiz 6 yoshga to'libdilar, to'g'rimi? Ilohim umrlari uzoq bo'lsin. Rahmat. Ko'rib yuring deymiz. Sevinch, bilasizmi, unda olib qaraganda o'sha teatralni institutni bitirganingizdan so'ng o'sha madaniyatni bitirgansiz. O'sha o'qib yurgan davringizni o'zida, ya'ni institutda o'qib yurgan davringizni o'zida o'sha qo'shiqlar yaratishni boshladingiz, tanilishni, elga tanilishni boshladingiz. Necha yil bo'ldi shunga hozir? Ancha bo'lib qoldi adashmasam, to'g'rimi? 20 yil bo'ldi. 20 yil bo'ldi. 21 yil ketyapti. Kam bor emas nazarimda. Lekin shu yil davomida, shuncha yil davomida bugungi kunda aytishimiz mumkin, shu biznes olamida juda ham ko'p san'atkorlar, xonandalar, har kuni yangi, har kuni yangi, har kuni kim bo'lib qolamiz, to'g'rimi? Nimaga Sevinch Mo'minova mana shu ijod jarayonida o'sha ko'proq ko'rinishga, ko'proq o'zingizni reklama qilishga nima uchun urinmaysiz? Nimaga kam eshitamiz? 21 yillik vaqt bu qisqagina fursat emas. Uni ichida bilaman qancha yo'l bosib o'tgansiz, qancha tajriba orttirgansiz, to'g'rimi? Aynan o'shalar ham sizni yana ham ko'proq o'zingizni namoyon etishga turtki bo'ladi-ku. Shuning uchun aytmoqchimiz, nima uchun mana shunday urinmadingiz? Bilmadim, har safar hayotda har xil jarayonlar, etaplardan o'tib balki shular bilan band bo'lib qoldimmi? Oxirgi jimib ketganim sabablari ham o'sha turmush tashvishlari. Undan keyin farzand, shu bo'lib ulanib ketdi. Bundan keyin Sevinch, bilasizmi, insonni hayotda shunaqa har xil voqealar, har xil hodisalar bo'ladi, har bir insonni hayotida bo'ladi, turli voqealar, to'g'rimi? Sizda, kimdadir, bizda shunaqangi voqealar bo'ladiki, bo'ldi, ertadan turib hayotimni yangi sahifadan boshlayman deb qaror
qiladi inson. Mana shunday uyg'ongan necha marotaba mana shunday uyg'ongan paytlaringiz bo'lgan. U hayotda bo'lsin, u ijodda bo'lsin, nimada bo'lmasin ham yangi sahifadan boshlayman deydi. Kimdir dushanbadan, kimdir ertadan. Sizda necha marotaba mana shunday holatlar bo'lgan? Umuman bo'lganmi shunaqa holatlar? Endi yangidan boshlayman demaganman, lekin har doim kuchli bo'lishga harakat qilib kelganman. Ertaga boshqacharoq bo'laman. Ertaga yana ham boshqacha hayot bo'ladi degan holatlaringiz bo'lmaganmi? Har doim kuchli bo'lishim kerak degan narsa bo'lgan. Ertadan emas. Hamisha kuchli bo'lishim kerak. Hamisha oyoqda turishim kerak. Sinmasligim kerak, egilmasligim kerak. Majburman kuchli bo'lishga degan narsalar bo'ladi. Ba'zida charchaysiz ham. Sinmasligim kerak, kuchli bo'lishim kerak degan gaplarni bejiz aytmaydi odam o'ziga o'zi, to'g'rimi? Chunki hayotingizda shunaqa narsalar bo'ldi. Sizni sindirmoqchi bo'lganlar bo'ldi. Endi qarang, hayotda har bir insonni yaxshi kuni bor, yomon kuni bor. Og'ir kun bor, sinovlar bor, har xil etaplar bor, past, baland. Hammasidan o'tishimiz kerak. Har doim silliq, chiroyli ketmaydi hayot. Shunisi bilan qiziq, har xil voqealar bilan. Shu nimalardan o'sha paytda kuchli bo'lishim kerak degan narsa insonda paydo bo'ladi, ilojsiz. Chunki agar u narsa sizda bo'lmasa, kuchli bo'lishim kerak yo'q degan narsa bo'lmasa, siz sinasiz. Demak, kuchli bo'lish deganda qanday? Zaif bo'lasiz. Zaif bo'lasiz. Lekin shu gapingizga, mana demak, kuchli bo'lishga urinasiz hamisha. Lekin bari biz ayolmiz, zaifalarimiz, ojizalarimiz. Shunaqangi bo'ladi, ming tog'larni talqon qiladigan ayollar ham o'zini ayol, kuchsiz his qilgisi keladi. Shunaqa holatlardachi. Hamisha inson qamalib olib, hech kim telefonni ko'tarmaydi. Mana shunda ojiza bo'laman, deng. Kim dalda bo'ladi shunaqa paytda sizga? Ey, farzandim. Yaxshi farzandim. Albatta farzandlar yaxshi ham bor oldingizda. Ularga qarab hamma g'amlarimizni unutamiz, to'g'rimi? Lekin qanaqadir sizga maslahat beradigan, ko'ningizni ko'taradigan qanaqadir yaqin insoningiz bordir. Kimdir ota-onasiga ayta oladi, kimdir ayta olmaydi, kimdir yaqin do'stiga aytadi, to'g'rimi? Bo'ladi shunaqa inson. Kimdir shunaqangi yaqin dugonasi bor. Mani do'stim, o'sha kuchim, menga sabr beradigan, maslahat beradigan insonlarim ota-onam. Masalan, kerak bo'lsa, qiz bola bo'lsam ham dadamga suyanaman. Ulaman tushunadi. Har doim shu 21 yildan beri san'atda bo'lsam, har doim dalda berib kelganlar, kuch berib kelganlar. Dadamga ayta olmaydigan narsalar, sirlarimni onamga aytaman. Opam bor. Dugonamdek opam. Boshqa dugonam kerak ham yo'q, opam yonida. Shuning uchun ishonganlarim oilam. Juda ham yaxshi. Sevinch istaymizmi yo'qmi, bu savollarga o'tishimiz kerak, sababki hayotingizda har xil voqealar bo'ldi. Hali turmush haqida ozgina gapirib o'tdingiz, har xil zarbalar degan. Mana boshlandi. Yo'q, endi bu narsani aytmasak bo'lmaydi. Sevinch, chunki biz hozir bir uchalamiz gaplashayotganimiz yo'q, butun xalq eshityapti va har xil mayda-chuyda gaplar ham bo'ldi siz haqingizda, to'g'rimi? Har xil bo'lmagan gaplarga ishontirilgan gaplar bo'ldi. Balki ular haqiqatdir. Qanaqa tushunsa, qanaqa charchadim, to'g'risi. Albatta, odam charchaydi, lekin siz xohlaysizmi yo'qmi shu san'at olamida? Siz o'zingizniki emassiz, siz xalqnikisiz. Shunaqa, lekin dardim, sirim, oila problemalarim bu meniki, xalqniki emas. To'g'ri bir hisobda, lekin aynan xalq tanigan insonni o'zi istamasa ham baribir o'sha oilasi kelganimcha mashina deyishdim, sug'urib olaman. Ha, eshitdingizmi? Eshitib qoldim. Oilasi o'sha baribir qiziqdi, tinglash. Yo, to'g'ri, shu narsa xalq uchun, muxlislarim uchun juda ham qiziq bo'lgani uchun, bu savollar juda ham ko'p bo'lgani uchun, juda ham meni o'zi charchatib qiynagani uchun bu borada o'sha internetlarda intervyu berganman, bir soatlik. 2 marta berganman. To'g'ri, birinchisida ochiq aytilmagan. Avvaliga rosa yo'q deb turib oldingiz, to'g'rimi? Yo'q dedim. Endi chunki yoqtirmasdim shaxsiy hayotimni, problemamni tashqariga chiqarishni. Endi majbur bo'ldim, chunki o'sha tugab bo'lgan narsani yashirishi, yopishi kerak yo'qdi. Oydinlik kiritib. Sevinch ikkinchi tomoni ham bor-da, bizda to'g'ridan-to'g'ri efir bo'lgani uchun
qaysidir gap so'zlariga aynan siz tomoningizdan aytilib, oydinlik kiritib olishingiz mumkin. Kimdir nimadir har xil fikrlarda bo'lishi mumkin. Siz esa balkim ichingizda to'g'rilab, mana aynan mana shunday bo'lgan deb aytmoqchi bo'lgandirsiz ham. Aynan shunday imkoniyat to'g'ridan-to'g'ri efirda radio orqali. O'zi to'g'ri qildimmi-ki, noto'g'ri qildimmi-ki deb yurdim. Keyin ichimdan bir narsa to'g'ri qilding degan javob bo'ldi savolimga. Ichimdan bir javob keldi-ki, to'g'ri qilding. Baribir oydinlik kiritish kerak edi, chunki charchadim hozir. Bir xil savollarni tashqaridan eshitishga ham, efirda ham, hamma joyda. Siz javob endi siz javob bermasangiz, odamlar o'zi javob topib qo'ya qoladi, bilasizmi? Har xil. Undan ko'ra o'zim javob bera qoladi, deysizmi? To'g'ri kelmaydigan, noto'g'ri javoblar ko'payib ketdi. Shunga majbur bo'ldim bu intervyuni berishga. Shundan keyin ko'p o'sha savollarga oydinlik kiritildi. Xalq tushunib yetdi, nima qanaqa har bir savollariga javobam olishdi. Shu uchun endi yaqinda ham shunaqa holat bo'ldiki, yugurib kelib o'sha muxlislar yo magazinda bo'lsam, yo aeroportda bo'lsam, yo qayerdir uchayotgan bo'lsam, kelishadi-da, quchoqlashadi-da, sizni yaxshi ko'ramiz, muxlisizmiz. Lekin bekor o'z hayotingiz haqida intervyuda javob berasiz. Kerak emas bu narsa. Sizni bilamiz, sizni yaxshi ko'ramiz. Shart emas. Deganlar ham bo'ldi. Ba'zi birlari endi to'g'ri qildingiz, mana to'g'ri shu javob kerak edi deganlar ham bo'ldi. Chunki bu tema cho'zilaverib, уже kerak emas. O'sha aytganingizda yangi sahifa уже ochish kerak. Ha, bekor ketmabman de. Yangi sahifa ochish uchun turtki bo'pman. Yangi sahifa ochish kerak aytganingizda dedingiz. Lekin demak shu kungacha o'ylab ko'rmagansiz. O'sha sahifada yuribsiz hali ham o'zingiz. Endi mana hozir yangi sahifa ochishim kerak degan javobimning ma'nosi boshqa tarafdan. Hayotimda oyoqqa turishim kerak, boshqatdan yashashim kerak, yangi sahifa. Bu ma'noda emas. Bo'ldi, intervyuni to'xtatish kerak. Hayotimni uje savollar cho'zmaslik kerak. Aynan shu mavzuga nuqta qo'yish kerak demoqchimiz. Nuqta qo'yish kerak. Yangidan sevinch oldingi o'sha Sharof Muqimovga turmushga chiqqan sevinch, hayotda bo'lmagan sevinch emas. Yangi o'sha hayotda yangidan boshlagan sevinch sifatida intervyu berish xohlayman. Baribir hali siz nima desangiz, muxlislaringiz yaxshi ko'rishadi. Kim nima degan taqdirda ham hali yoshsiz, boshqasiz, to'g'rimi? Farzandingizni yana ko'p baribir ayollar juda xohlashadi farzandi ko'p bo'lishini, to'g'rimi? Hech kim hech kimni oilasini buzilishida tepasida turmagan va aniq gapni hech kim ayta olmaydi. Misol uchun ayoldan eshitsangiz uni to'g'ri deysiz, erkakdan eshitsangiz yo'q, bu to'g'ri ekan deb aytishadi. Yashamagunizcha o'sha holatni, o'sha joyda bo'lmagunizcha hech kim to'g'ri baho bera olmaydi nazarimda. Shuning uchun o'zimni farishtaman, yo mana bunaqa bo'ldi, menda ayb yo'q, yo hayotda bunday bo'ldi, bunday bo'ldi. Uni buni aybdor qilishdan foyda yo'q. Chunki baribir siz dardingizni, sizni dardingizni yashagan insonga tushuna oladi. Bosib o'tgan yo'llarni hech kim bosib o'ta olmaydi. Shuning uchun sizni oxirigacha tushuna olmaydi, to'g'rimi? Balki masalan, bitta men bosib o'tganman bu yo'lni, demayman, chunki bor ayollar juda ko'p. Yo'q, sizni hayotingizdagi yo'lni aynan siz bosib o'tgansiz. Bosib o'tgan ayollar ko'p, masalan, kimlandir ya'ni ochilib ketadi degan. Masalan, hayotini buzilishiga sababchi bo'lgan insonlar, hayotini buzilishiga sababchi bo'lgan narsalar, menda bo'lgan narsalar boshqalarda ham bo'lgan bo'lishi mumkin. Endi shunga o'xshagan. Ko'p emas, o'xshash. O'tib ketadi. Shu ular tushunishi mumkin, mana lekin 100% odamlar emas. Shart emas. Lekin ular sizni nimagadir o'rgatdi. Aynan shu bosib o'tgan qadamlaringiz, boshingizdan kechirganlar nimaga o'rgatdi? Doim hayotimda shunaqa narsalar, masalan, har bir inson peshonasiga yozilganini ko'radi, yo hayotda har xil qiyinchilik, sinov, har xil. Bularning orqasida bir narsa borki, bularni bosib o'tdim deb o'ylayman. To'g'ri. Bir tarafdan bu narsa insonga sabr beradi, bir tarafdan haqiqat deb ishonaman, chunki mana shu ketayotgan yo'limni Xudoyim o'sha taqdirim eshigimni yopib qo'ydi. Balki o'sha eshik orqasida jarlik bor edidir. Boshqa eshiklar ochiladi.
o'sha jannatga qulab ketmasligim uchun Xudoyim mana o'sha Xudo asrab qo'ygan. Asrab qo'ygan. Aha, chunki har doim все к лучшему dedi. Hammasi yaxshilikka. Yaxshilikka, shu yaxshilikka deb ishonaman. Balki o'sha hayotim o'sha turmushimdagi to'silgan eshik davomi yo'qligi yaxshilikka. Kelajakda men uchun jarlikka qulashim bu aniq edi. Shu uchun men ishonaman keyingi yo'ldan ketishga va o'sha keyingi ochilgan eshik baxt eshigi. Albatta, albatta shunday bo'lishiga biz ham umid qilamiz. Aynan mana shu haqda savol berilayotganda bu gap aylanib ketdi. Baxt eshiklari allaqachon ochilishni boshlagandir. Balki inshaalloh aytganingiz kelsin. Sizlarga ham. Demak, yaxshi ko'zingizdan, yuzingizdan albatta baxtiyor insonligingiz bilinyapti. Sevinch. Hayotda mana shunaqangi qo'qilishlardan, mana shunaqangi jarliklardan kerak bo'lsa, tomosha qilib turib, o'tganingiz sizga nimani o'rgatdi, sizni qanday qildi? Boshqatdan qaytarib berasiz. Ya'ni, ya'ni mana hozir aytdik-ku, ya'ni nima bo'lmasin, qaysi voqea sodir bo'lmasin, uni bizni nimagadir o'rgatadi, to'g'rimi? To'g'ri. Qaysi jihatlaringiz kuchaydi, nimaga o'rgatdi, nimani tushunib, ehtimol o'sha paytda boshqacha inson bo'lgandirsiz. Hozir o'sha narsalardan o'tgandan keyin bekorga bo'lmaydi, mana shuni bilmoqchimiz edi. Nimaga o'rgatdi? Qanday bo'ldingiz? Ba'bir insonda o'z qadrini bilishga o'rgatdi. Ayollik qadrini. Ayollik nima dedi? Ayol muqaddas dedi-ku. O'sha muqaddasligimni tushunib yetishga o'rgandim. O'zga munosabatingiz o'zgaribdi, to'g'rimi? O'zimga qadrimmi, munosabatimmi? Kim loyiq yaxshi munosabatga, kim noloyiq, kimga qilish kerak, kimga qilmaslik kerak. Kim biladi, kim bilmaydi. Kerakli joyda o'z qadrini bilish, o'zini tepalatmaslik, toptatmaslik. Men ayolman-ku degan narsani ham bilishni o'rgatdi. Juda ham sodda bo'lgan ekanman. Oldin unaqa emas edingiz. Juda ham sodda bo'lgan ekanman. Faqat nima deydi? Yaxshi ko'z bilan, faqat yaxshilik, yaxshilik, dunyo yaxshilik. Yo'q, to'g'ri, masalan, yosh bolamasidan 20 yildan beri san'atda yuribman, 21 yil. Nima deydi, san'at yo'li ham ko'p narsani o'rgatadi. Chunki oddiy uyda o'tirgan uy bekasidan ko'ra san'atda yurgan ayol ko'proq mashaqqat chekadi. Ko'proq hayotni ko'radi, hayotda o'sha yurgan yo'lni o'ng'ir-cho'ng'irlarini, har xil insonlarni ko'radi. Uyda o'tirib ko'rolmagan narsalarni o'sha ishlab ko'rasiz, ishlagan ayol ko'proq ko'radi. Shu uchun juda ham sodda edim, nevina, nima emas, to'g'ri hayotni tushunardim, lekin faqat turmushni tushunmasdim-da. Turmushda hamma narsa faqat yaxshilik. Siz yaxshi bo'lsangiz, hamma narsa yaxshi bo'ladi deb o'ylardim. Siz 100% yaxshi bo'lsangiz, hayotingiz 100% yaxshi bo'ladi deb o'ylardim. Lekin ba'zi bir joyda o'sha stopni ham bilish kerak ekan, qadr degan qadrim degan joyini ham bilish kerak ekan, ato tepalanar ekan. Yo, lekin o'sha voqealar ham yaxshilik ekan. O'shalar ham yaxshi. O'shalar ham yaxshilik ekan. Buni mana shunday xayolda davom etishingiz mumkin-ku. Demak, ular ham yaxshilik ekan. Ozginagina ehtimol qiynalgandirsiz. Qaysi joyda qanday qilishim kerak? Qay darajada yaxshilik qilishim kerak? Qay darajada yaxshi ayol bo'lishim kerak? Qay darajada sochim supurib qilishim kerak? Qay darajada chegarani osmasligim kerak? Hayotingizda bo'lgan masalan topishlar, yo'qotishlar bo'ladi insonni, to'g'rimi? Qarab ketasizmi? Sizda ham bo'lgan bu narsa, o'z tan olib turibsiz. O'sha narsalardan afsuslangan paytlaringiz bo'lgan, shu ishda, shu joyda shu narsani noto'g'ri qildim. Juda ham. Bo'lgan? Bo'lgan. Noto'g'ri qildim, unday emas, bunday qilishim kerak edi degan joylarman. Lekin ko'pincha pushaymonlikdan ko'ra mayli roziman degan narsa ko'proq menda. Nimani topdim-u, nimani yo'qotdim deb bitta so'z bilan ayta olasiz? Masalan, bekor turmushga chiqibman shu insonga, demayman. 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 Topganingiz bu.
Chunki yangilik-ku, hayot yangilik-da o'rganmagandim gap so'zlarga. Juda ham ta'sirlanardim, yig'lardim. Dadam sabr berardilar, oyam sabr berardilar. Hozir e'tibor bermaslikka harakat qilaman, chunki o'rganib ham qolarkansiz. Iloji boricha o'sha internetlarga kamroq kirishga harakat qilaman, chunki u yerda gap so'z ko'p. Instagramda o'qiganingizdan keyin kamroq o'qishga harakat qilaman. Yaxshi kommentlar, juda Xudoga shukr, ko'z tegmasin. Instagramda yaxshi kommentlar juda ham ko'p. 99% yaxshi komment bo'lsa, menda, men sahifamda 1% chiqib qoladi. Iloji yo'q. O'sha 1% sizga ta'sir ko'rsatadi. 1%ga o'sha ta'sir ko'rsatmaydi, chunki 1% u. Agar foizi ko'p bo'lganda balki his qilardimki, nimaga, demak bir narsa borki, bu darajada yoki nimaga unaqa bu darajada xalq ko'proq yomon ko'ryapti, ko'proq bu tanqid gaplar ko'proq deb balki ta'sirlanib o'zimni yerdimki, nimaga? Balki. Lekin o'sha kamlik uchun ham, yaxshi gaplar ko'pligi uchun, yaxshi kommentlar ko'pligi uchun men bosib o'tadi bu tarafni. E'tibor bermayman. Iloji boricha ko'pincha ham kommentlarni o'qimaslikka harakat qilaman. Tekshirib o'qib, qarab turadigan odamlar bor bizda. Lekin o'zim kirganimda o'tirib, masalan 300, 400, 500 ta komment bo'lsa, bittalab vaqtim bo'lganda o'qiyman, lekin ko'pincha qo'y deyman, chunki kayfiyatimga ta'sir qilishi mumkin. O'sha aytganingizdek, siz topish qiyin deysiz-ku. Ba'zida shunaqa holat bo'ladi, umuman telefonlardan, hamma narsadan uzoq bo'lgim keladi. Bu kerak, tinchlik, xotirjamlik. Balki shunaqa etapda durman, balki hozir shunaqadirman, o'tib ketar. Balki shunaqa xarakterim shunaqadir. Bir kirishib, bir ommaga kirishib yurib, yana charchaganimda sal orqaga tortinib yo'q bo'lib qolish. Boyagini aytdingiz, 1% menga hech ham ta'sir qilmaydi. Demak, yani oq qog'ozga bitta nuqta qo'yib ko'rsatsak, nima ko'ryapsan deb. Nuqta deyshadi, qora nuqta. Demak, siz u nuqtasini emas, oppoq qog'ozni ko'rarkansiz, shundaymi? Juda ham yaxshi. Chunki qarang, yaxshi insonlarga ham har doim gap bor. Farishtalarga ham, masalan, yaxshi inson bo'lsa, albatta baribir bir kishiga yoqmaysiz. Hammaga yoqish mumkin emas. Hamma yoqish mumkin emas. Masalan, men ideal bo'lish hammaga birdek yoqishim kerak. Nima ham xuddi shunaqa narsa bor. Hammaga yoqishga urinaverma, chunki bu seni toliqtirib charchatib qo'yadi. Charchatib qo'yadi. Borligingcha namoyon bo'l. Shu, to'g'rimi? Juda ham yaxshi. Yaxshi. Xo'p, bizda siz meni bir uchrashuvga chaqirdingiz. Bizda reklama hozir azizlar, reklamadan so'ng bugungi mehmonimiz Sevinch Mo'minova ijrosidagi bir yaxshi yangi taomlardan bittasi, to'g'rimi? Birgalikda eshitamiz, hatto o'zimiz ham eshitish imkoniyatimiz bo'lmagan bu taomni. Hozir birga bizni tinglaymiz. Davom etamiz azizlar, alimmalarning talk show'si va bugungi mehmonimiz Sevinch Mo'minova. Efirdan tashqarida ham qizlar bir g'ibat qurdik, yana qarab ham qarab qo'yamiz. Ish qilib telefonlar uchun gaplar ketib qolmadimi shu haqqa deb. Hozirgi paytda texnika rivojlangan paytda kim biladi deysan. Hozir biz efirdan tashqarida to'g'risini aytamiz, nima to'g'risida gaplashganimizni. Qisman boyagina Tursunoy Sevinch
baxtni boshqa eshiklari ham ochir deb sizga shuncha shuncha shu shama qildilar tushunmadingiz-da. Yoshsiz, chiroylisiz, hali kuch-quvvatga to'lgansiz, taniqlisiz, sizni sevishadi, qadrlashadi. O'sha baxt eshiklari ochilmayaptimi? Unda bir hayotingizda hech kim paydo bo'lmadimi? Mana qancha vaqt o'tdi? Qancha vaqt o'tdi? Yo, gap paydo bo'lmayapti, yo boshqa emas. Babir endi ayoli yonida suyanchig'i bo'lgani, qo'llab-quvvatlaydigan insoni bo'lgani boshqachadek. Qiyin, ayol kishi yolg'iz bo'lmaslik kerak. Yolg'izlik ayol kishiga emas. Chunki uni suyangani, tog'i, ishongani, kuch-quvvati erkak kishi. Yolg'izlik ming kuchli ayolga ham og'ir. Kuchsiz bo'lib qolasiz yolg'izlikdan. Nima deydi hozirgi paytda bilmayman. Nima deb qanday tushuntira olsamki, как будто xuddi men o'zimni blokirovka qilib qo'ygandekman. Qanaqasi, ya'ni urinishyapti-yu, siz shunaqangi bir qobiq yasab olgansiz, hech kimni kiritmaysizdan, hech kimga muloqotga ham chiqmaysiz. Shunaqami? Nima uchun balkim qo'rqqandirsiz, o'sha bir martagina kuyganingiz, o'sha qattiqlar qattiq puflab ichadi deydi-yu. O'sha yana kuyaman, muhabbatdan qo'rqasiz. Muhabbatdan qo'rqyapsizmi? Yana kuydiradi deb o'ylaysiz. Yolg'on muhabbatdan. Qo'rqqan narsa keladi deyishadi-yu shu narsa. Aldanishdan, yana bilmadim, kuyib qolishdan. Lekin baribir qadam qo'yishingiz kerak. Qachondir bo'ladi-yu shu narsa. Bo'lishi kerak bo'lgan. Bilmadim, balki mashhur bo'lganim uchun ortiqcha gap-so'z. Gap-so'z bo'lmasa mayli, hech kim gapirmasin, yolg'iz yuraq qoladi, shunaqa? Shunaqa, balki ortiqcha gap-so'zlardan yiroq bo'lish uchun gap kiski qolishim mumkin. Bir inson gapirsa, unga javob qaytarsam degan xayol yoki uni fikri qanaqa? Baribir qo'rqasizda, uni fikri qanaqa? Bilasizmi? Keyin vaqtim o'tkazib yubordim-ku, odamlar gapirmasin, vaqtimni yomon o'ylamasin. To'g'ri, shu narsa. Nimaga vaqtim o'tkazdim degan gap? Men bo'lishim kerak ertaga. Vaqt o'tgandan so'ng. Yana bir tomoni bor. Hozir aytyapsiz, u inson menga gapirayotgan paytda qaysi maqsadda gapiradi bilmayman-ku deyapsiz. Hech kim bilmaydi. Mashhur bo'lasizmi, bo'lmaysizmi, o'z matoldan odamsiz yoki boshqa kasb egasimisiz, siz bilmaysiz o'zingiz. Men xuddi haligi mashhurligim uchun ha bir sevinch mo'minlar bilan gaplashib ko'ray degan maqsad bo'lishi mumkinmi deb qo'rqaman. O'shundan cho'chiyapsizmi? Lekin haqiqatni aytganingizdek, mashhurmi, mashhur emasmi? Hamon hayotda bo'ladi. Baribir o'sha adashishlardan o'tib, oxiri o'zimiznikini topishimiz kerak, to'g'rimi? O'shalardan o'tmasak bo'lmaydi, xato. Qo'rqoqligimiz sababi endi qandaydir qiz farzandingiz bo'lgandan keyin yana bir qo'rqoq bo'lib qolar ekansizki, mabodo bir inson bilan gaplashsangiz, u nomard bo'lib chiqsa yo nima bo'lsa, anu bilan gaplashdi, yurdi deb qizimga gap qizimga minus bo'ladi. Bo'lishdan qo'rqasiz. Qizim kelajagiga qo'rqaman. Bir hisobda bu tomon ham. Bu tomon. Ayollar mana shunaqangi tomonlar bo'ladi. Sevinch eshitganman, sevinch dadasining qizi deyishadi. Hali aytib o'tdingiz, ko'proq odamlarga suyanaman, ishonaman degan gapim. Mana shunaqa bo'lganman. Chunki shu bolaligimdan odamlarga qaraganda odamlarga ko'proq yaqin bo'lganman. Ishxonamda bo'lgan shu nima bo'lsa ham hammasini borib ulardan maslahat olardim. Juda ham bir boshqacha bizning oramizda kontakt bo'lardi. Shu darajada men uchun otam ideal insonda. Hali-haligacha, chunki bolaligimda bergan savollarimga shunaqangi javob beradiki, men katta bo'lsam odamdek bo'lishim kerak. Hamma savolga shunaqangi zo'r javob bo'lardi. Siz ham shu qilib eshitganmisiz, dadasining qizi deb. Dada bilan ko'p vaqt o'tkazgansiz. Ko'p vaqt o'tkazgansiz, suyangansiz. Birgamiz har doim. Va bilasizki, bu narsa bo'lsa ham dada deysiz. Darro, to'g'rimi? Ular o'sha muammoni hal qilib beradigan inson. Chunki sizda shunaqa tasavvurli inson dadam, juda ham sabrli inson. Endi qarang, mana shunaqangi qizlar dadasini qizi bo'lgan qizlar juda ham kam aslida, bilasizmi? Ya'ni dadalar qizlarga yaqin bo'lgan, ya'ni katta bo'lganda yaxshi, kichkinalikda yaxshi ko'rish mumkin, lekin katta bo'lganda bunday holatlar kam bo'ladi. Menga ko'p o'rtoqlarim havas keladi-da. Qizingizni ham shunaqa bo'lishini istagan bo'larmidingiz, masalan? Istagan bo'lardim, lekin iloji yo'q-da. Iloji yo'q.
Endi har doim ham istaklarimiz amalga oshirmaydi. Istagan bo'lardi, o'sha dadasi mehribon bo'lishini xohlardi. Qizim deyishini. Mayli, men bilan o'tnashingiz. Uzrlik, hal nima bo'lsa ham, uzilib ketsa ham, lekin bolasi bilan uzilishini xohlamasdi. Mehribon otasi bo'lishini xohlardi. Nima deydi? Mani dadamdek. Qizimni ham men dadamdek dadasi bo'lishini xohlardim, lekin endi nima deydi? Taqdir peshona. Taqdir peshona emas. Nima deydi? Bu narsa taqdir peshona demayman, mehr. Mehr, bemehrlik, farzandga mehr bermaslik, farzanddan xabar olmaslik bu taqdir peshona emas, bu o'zimiz aybimiz. O'zimiz yuragimiz, o'zimiz bemehrligimiz. Azizga shuning uchun ham ota ham ona bo'lishga harakat qilasiz. Albatta. Ko'proq vaqtingizni o'tkazasizmi bolangiz bilan? Vaqt yetmaydimi yoki? Yo'q, Xudoga shukr. Ko'proq vaqt ajratishga harakat qilaman qo'limdan kelgancha. Birga soshtirmaklarni qilish, birga qo'g'irchoqni kiyintirish bo'ladimi shunaqa holatlar? Ha, bo'ladi. Mening qizim plastilindan ko'proq yasash yaxshi ko'radi. Shunaqa narsalar yasaydi, hayron qolaman. Uy hamma yo plastik bo'lib ketadi. Hamma qizim faqat meni mebelimga tegma plastik. Bo'pti, hamma butun devorlarni qayerga bo'lsa plastikni yasaydi-da yopishtirib qo'yardi. Ha, yopishtiradi odatiyamiz. Mayli, sabr qilaman. Faqat meni hech bo'lmasa spalni mebel qolsin deyman. Tayyor go'zallik. Rassom qizim juda ham chiroyli chizadi. Album olib bersam, polni albom bitta multik yaratadi. Har bitta varog'ida bitta voqea. Demak, ijodkor? Ijodkor. Ijodkor. Ishdan tashqari vaqtlarimni ko'proq qizimga bag'ishlashga harakat qilaman. Masalan, balki o'shaning uchun ham ijoddan sal cheklandim. Ko'proq ijodga, ishdan, masalan, xizmatlardan tashqariga vaqtim ko'proq ijodga bag'ishlashmas, qizimga bag'ishlayapman hozirda. Shu uchun sal ijoddan cheklanib qoldim. O'tkazib yubormay vaqtini deb, har bir kuni, har bir paytni boshqacha. Haligi katta bo'lgandan keyin o'ksib qolishini xohlamaymanki, men mayli otam naqayu, onam bo'lsa, onam hech bo'lmasa menga vaqt ajratmaydi. Yoki zo'r bo'ldi mehrga deyishni xohlamayman. Shu uchun mayli orada bitta yaxshi qo'shiq muxlislarimga taqdim qilib turaman. Kit bo'ladigan qo'shiq albatta, ma'nisiz qo'shiq emas. Eng yomon ko'rganim sonini ko'paytirish deb bo'lar bo'lmas qo'shiqni kuylab yo majburiy uni har kuni sevin chiqarmayapti yo qo'shiq deyishmasin deb yenga. Ma'nilik bir bo'ladigan qo'shiq yaratishni yaxshi ko'raman. Mayli oz bo'lsin, soz bo'lsin. Shu bo'sh vaqtlarimni uch qizimga sarflay, uni chiroyli xotiralari qolsin bolalikdan. Juda ham yaxshi. Boyagini aytib o'tdingiz, nimadandir qo'rqaman. Endi biz insonlar nimadandir qo'rqamiz, bo'ladi shunaqasi, xavfli vaziyatdan, odamlarda, ayniqsa butunlay begona inson hayotga kirg'ishdan. Lekin aytishadi, nomard bo'lib chiqmasin, qo'rqaman deb aytingiz. Qo'rqan narsangiz, juda ham qo'rqsangiz, shuni hayotingizga chorlab olasiz degan gap ham bor. Shu haqida cho'ylab ko'rganmiz. Balkim ishonish kerakdir taqdirga, mana shunaqa narsa bo'ldi. Balkim butunlay yurak-yurak qalbdan ishonchingizni bildirishingiz kerakdir. Endi Xudodan so'rayman, yaxshi insonni suyansa bo'ladigan, suyana oladigan, menga shu tog' bo'la oladigan, shu nima deydi, ishongan bir insonim bo'la oladigan insonni Xudodan so'rayman har doim. Inshaalloh orzularim amalga oshib qolar. Lekin shoshib qolishni ham xohlamayman. Bu vaqt o'tib ketyapti, voy, gaplashish kerak. Shoshilib pand yeb qolishni xohlamayman. Sekin, kuzatib, qani. Qani qancha eshik qoqar ekandi. Endi bilmadim, balki meni hayotiy nima deydi, rejim, kun tartibimi yo hayot tartibimi? Hayot tartibim ham balki shunaqaroqdir. Nima deydi, menda shuda kiyim kerak bo'lsa magazin, endi ba'zida bir magazin, ikkilaman salon, sahna, studiya, uy. Turmushda aziz juda ham shu faqat yo'nalishlaringiz. Dugonalar bilan ko'rish, yo'q, yo'q. Nima dugonalaringiz yo'qmi siz?
Endi odam shunaqa holatlarni ham qo'rqitdi-ku. Hamma narsani adizga yetolmaysiz. Nima deb vaqt yetmaydimi men? Do'konchilik, o'tirib nima qandaydir aytibman-ku, ko'proq vaqtimni qizimga ajratgim keladi, lutsha. Agar ham sahna, ham studiya, ham do'kona bo'lib qolsa, bolamga o'zi vaqt qolmaydi. Faqat uxlashga bolam bag'rida uxlashga vaqt topolaman xolos. Umuman shu biznesni do'konalaringizmi? Endi salom aliklarim bor, yaxshi salom alik qilamiz, lekin unaqa do'kona bo'lib o'tirib, uchrashib, sirlashib, bunaqasi yo'q. Siringizni ham mana uncha-muncha odamga yetkazsangiz kerak. Yo'q, aytdim-ku, sirdoshim, opam, oilam shu. Uncha-muncha odamga ishonmaysiz. Uncha-muncha. Ya'ni o'zingizni ishongan odamlaringiz bor, o'zingizni qobiq yaratgansiz. Bitta o'zingiz doiringiz. Hayotimda bir ayol bor. Yoshi kattaroq ayol bor. Endi dugon men tengi demoqchiman. Men tengi emas demoqchiman. Mendan kattaroq ayol bor. Klara pa, ismi Klara. Shu ayol bilan yaqin bo'lman lekin. U ayol meni shunaqa ashaddiy muxlisim. Masalan, ba'zi bir muxlislarga shubha qilaman. Shubha qilishim mumkin. Ertaga qo'shiq kuylamay qolsam uji bo'ldi. Unutvoradi. Yoki ishonib bo'lmaydi bunga vazdan dinitsin. Balki ichidan g'arazligi bordi deysiz-da. Butunlay ishonib olmaysiz. Lekin shu ayolga men qandaydir bilmadim. Rosa ishonaman. Chunki ishonishim birdaniga bo'lmaganmanda. Shu yillar davomida ishonchimni qozongan bu ayol. Necha yillar davomida ishonchimni qozongani uchun men shu ayolga ishonaman. Aytaman, yaxshi ham borsiz hayotimda. Uzoq vaqt sinovdan o'tkazar ekansiz, kuzatar ekansiz, keyingina ishona qalbingizni ochishingiz mumkin ekan. Rabbiyaga gapira olasiz ichingizdagi dardingizni, sizni. Chunki endi bir ikki pand yeb qo'yganman. Ishonib o'sha ba'zi bir yosh qizchalarga unda ham ja endi ochilib, voy deb dardim doston qilib yig'lab emas. Bir ikkita narsani aytib qo'yganda shu aytish kerak emasligini tushunib yetib, noto'g'ri qilganimni tushunib yetganim uchun ko'pincha o'zimni shunaqa himoyalab yuraman. Yaxshi uddalay ekansiz, chunki ayol kishiga bu qiyin. Biz bitta gapirsak, yo'q, hammasini dasturxon qilib yuboramiz shunaqa. Bir ochilsa, kuchli bo'lganlarni mana shundan ham hamma ayollar naqa kuchli bo'ladi. Ko'p bunaqa ayollar, to'g'ri, hammaga ham berilmagan deyman. Mana o'zingiz gapirmay, qo'yma, yo'q, etib qo'ydim, endi nima bo'ladi? Endi oxirigacha qo'ymay, yo'q, endi oxirigacha do'kona bo'lishim kerak. Ha, majburman. Majburman do'kona bo'lishim kerak. Shunaqa holatlar ham bo'ladi. Bugun Sevinchiga yana ham yaqinroq bildik, to'g'rimi? To'g'ri. Sevinchi bilardik, kuzatardik, siz bilan intervyular ham amalga oshirganmiz. Yana ham yaqinroq bo'ladi. Baribir doim biz aytamiz, insonning bilan gaplashganda kim ekanligini ko'proq bilib olasan. Gaplashmaguncha u bunaqa dedi, u bunaqa dedi, shunaqa ekan degan narsa bo'lib qoladi. To'g'ri aytibdirana, shunaqa narsa borki, odam o'zi gaplashgan, misol uchun kimdir yomonlik qilgan bo'lsa, u sizga yomonlik qilmayapti-ku. U unga yomon odam bo'lishi mumkin, lekin senga yomon emas. Albatta, Sevinch bugun sizni ko'proq bildik, tinglovchilaringiz ham, muxlislaringiz ham qaysi ma'noda sizni bugun yana ham o'sha yaxshi ko'rishdi deb o'ylaysizmi? Yana ham mehrlari oshdi deb o'ylaysizmi? Ilohim hayotda Allohdan so'ragan har bir niyatingiz amalga oshsin. Laylani oldida yana farzandlaringiz, yana Laylani ukalari, singillari ko'p bo'lsin. Chunki ayol kishi baribir yaxshi niyatlarda, yaxshi chiroyli oilaning bekasi bo'lishini, u san'atkor bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, baribir oilali bo'lishini, albatta, farzandlari ko'p bo'lishini. Laylani ruhatini ko'ring, ilohim. Juda ham go'zal farzandingiz bor, ko'z tegmasin deymiz.
Albatta sizga ijodiy zafarlar tilab qolamiz. Ko'proq ijod qiling, ko'proq yaxshi qo'shiqlar yaratishingiz. Hozir biroz oldin Kolkam qadar qisqa deb nomlangan qo'shig'ingizni tingladik, lekin hammasini maza qilib tingla olmadim, sababki bu yerda gap bo'layotgandi. Endi bu yerda ikkita qiz gaplashib o'tirganda sen ashla eshitib o'tirsan. Albatta, qop ketamanmi? Hayot qonunlariga to'g'ri kelmaydi, kelmaydi. Juda ham chiroyli qo'shiq bo'libdi, shuni aytib o'tishim kerak. Rahmatingga qo'shiqlar bo'lsa taqdim qilib turing, unda premyeralar qilib turaylik biz ham. Xudo xohlasa, albatta. Albatta kutamiz. Eshitgansizlar, shunaqangi gap bor, bitta eshiklar yopilsa, ikkinchi eshik ochiladi. Bejizga emas, albatta eshik ochiladi. Albatta. Va qaysidir eshiklar yopilgan bo'lsa, bu bejizga emas, demak sizni boshqa bir yana ham yorug', yana ham go'zal manzillar uchun eshiklar ochilyapti. Xudo xohlasa. Aynan o'sha eshiklarni ochilayotganda siz qaytadan yopib qo'ymasligingizni juda ham istardim. O'sha sizga qo'rquv, sizga hayajon, sizga shubha gumonlar yopib qo'ymasligini istardim. Chindan ham ayol bo'ling, zaifa ayol bo'ling. Kuchli bo'lishim kerak degan emas, men ayolman. Kuchsizman. Meni himoya qilishligi kerak, meni qo'llab-quvvatlashligi kerak. Ana shunaqa, ana shunaqa bo'lishga harakat qilishingizni juda ham istardim. Endi kuchli bo'lishga nimaga majburman? Chunki yolg'iz hozirgi paytda kuchli bo'lishga majbur. Albatta. Aytmoqchi bo'lganim, buni zamirida ham ma'no bor. Yoningizda shunaqangi inson bo'lsangki, siz o'zimni hamma ayolma, kuchsiz ayolma, meni qo'llab-quvvatlaydigan inson. Shunaqangi mazza ekan kuchsiz bo'lish deb aytishingizni juda ham istardik. Juda ham istardik. Rahmat sizga, minnatdorchilik. Sog' bo'linglar sizlar ham. Yuzingizdan tabassum arimasin asalim. Ko'zlaringiz kulib turibdi, juda ham chiroylisiz. Ko'z tegmasin sizga. Sizni ham doim o'zingizga o'xshagan har doim hayotingiz go'zal bo'lib porlab tursin. Sizlarga porlab kulib qarasin hayot. Rahmat. O'zi inson o'ziga ham tiraydi o'sha narsani. Boshqalarga ham bu eng chiroyli biz niyat bildiramiz o'zbek xalqi. Juda ham gap ko'pda. Niyatlaringiz amalga oshsa, hozir sizga bu chiroyli qo'shig'ingizni eshitamiz. Shu intizorlik bilan kutyapmiz. Demakki, biz Zarinalar talk show'siga buguncha yakun yasaymiz. Bugun mehmonimiz xonanda, aktrisa va juda ham latofatli ayol Sevinch Mo'minova bo'ldi. Va bugun suhbatimizni qaysir ma'noda oxirigacha tingla olmagan bo'lsangiz yoki boshidan tinglay olmadim deyotgan bo'lsangiz, xafa bo'lishning ilojisi yo'q. Albatta, bu nima desak bo'ladi, suhbatimizni siz hali internet tarmog'ida YouTube'da kanalda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Sababki hozir studiyada nafaqat 3ta ayol, balki 3ta qiz demoqchi edim. Gaplasha olmadiganman. Yo'yo chiqib ketdingiz. Adinglar chiqib ketdilar, gaplashib olishdi ichida dardi. Shunaqa bo'ldi, orada, orada. Faqat turmadilar. Bizga gap bersa mana bo'ldi, gapiraveramiz, gapiraveramiz. Qo'shiq qo'y, yetirishdi, bo'ldi, gaplashdi. Aliyovlar sizlar bilan xayrlashmaydi. Keyingi dushanbada albatta yana shu loyihada nasib bo'lsa ko'rishamiz.